Barchaga salom do'stlar. Yaxshimisizlar? Xo'p, bugun biz Roblox Craft'da qishloq sedlarini aytib o'tamiz. Xo'p, birinchisi Mi deb yozasizlar. Mana. Men tom do'stlar paydo bo'ldim. Va mana ko'rishingiz mumkin, bitta qishloq bor. Endi ikkinchisini ko'rsataman sizlarga. İkinci qishloq sedimiz esa 1700. İkinci qishloq sedimiz esa 1700. Ya topolmaganlar bo'lsa topsin. Mana suv bo'yida katta qilib qurilgan qishloq bor. Lekin bu bo'yi baland bo'lib ketgan, chunki tog'lar orasida. Lekin men bo'lganda hozir hamma narsa sig'ardi. Mana kapotni ustida turibman. Xo'p, endi qishloq sedini topamiz keyingisini. Keyingi qishloq sedimiz robot. 7 ta qishloq sedi aytib o'taman sizlarga, 7 ta. Mana xo'p, endi ko'rasizlar. Mana hozir. Mana ko'rdinglar o'zinglar. Mana qishloq sedi. Robot qishloq sedi. Ikkinchi qishlog'i ham bor. Ikkinchi qishloq sedi ham bor mana. Ikkinchi qishlog'imiz ikkita uy bittada qurilgan. Ikkita uy bittada qurilgan bu. Mana ikkita uy bitta qilib. Mana ichini ko'rsataman sizlarga. Mana to'silib qoldi. Nimaga desanglar, bu qishloq xato qurilgan ekan. Nosozlik bo'lgan. Mayli, endi keyingi qishloqqa o'tamiz. Xo'p, endi keyingi qishloq sedini aytib o'taman. Xo'p. Qishloq sediga keldik. Mana ikkita qishlog'i bor. Yana bolalar, kechirasizlar degandim. Men sizlarga qiynalib o'tirmaylar deb piramida topish uchun men sizlarga 3 ta birini tavsiya etaman. Mana 3 ta birni tavsiya etaman. Mana bu yerda piramida bor. Mana da quduq bor. Suv ichaman desanglar, quduqdan suv ichasizlar. Mana quduqda bor. Buni men qurmaganman, lekin hozircha ajoyib narsalar. Xo'p, hozir bolalar 1 minut. Xo'p, bolalar, o'zi mana aytib o'tdim. Hozir endi keyingi qishloq sediga o'tamiz. Menda hozir o'pishni nechta kartam bor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qishloqdan 5 ta, bitta qasrniki. Endi qaranglar. Qishloqdan 5 ta, yana bitta qishloq sedini aytib o'tsam bo'ldi. Xo'p, hozir yana bitta qishloq sedini eslab olay. Nimaga deydi? Bolalar, men esladim. Endi final qishloq sedini qilib ko'ramiz. Mana. Qaranglar. Mana. Bitta ikkita qishloq bo'lishi kerakmidi? Hozir ko'rishimiz kerak. Xo'p. Tak, ikkinchisi ham bor. Ikkinchisini ko'rmaganman, lekin YouTube'da ko'rganman deb. Mana internetda bitta narsalar bor. Va buni taqib olishimiz kerak. Qanday chiroyli ko'rinadi bizga. Mana qanday chiroyli. Xo'p, endi keyingi qishloq sediga o'tamiz. Keyingisi juda ham katta qishloq bu. Hozir ko'rsataman. Mana juda katta bu. Mana qaranglar. Mana katta, mana ko'rdinglarmi? 3 ta qishloq birga kelgan. Mana. Mana ko'rdinglarmi? Mana hozir uyga kirdim, qaranglar mana. Bu uyda lekin spesial zo'r narsalar bor. Bu temir, non, bo'ldi. Tarixchi bilan menga kerak emas. Endi keyingi kartamizga o'tib olamiz. Va biz keyingi kartamizga o'tdik. Endi xo'p, yana bitta qishloq sedi aytsam bo'ldi. Hozir yana esloli. Mana bolalar, endi oxirgisini aytaman. 9 qilsanglar, mana qishloq chiqdi. Ajoyib. Bu ajoyib, lekin kompyuter o'yinini hali tutganim yo'q. Bir amalasa bo'ladi. Kompot o'yinini tutamiz. Ishtonboy. Qandaysiz Ishtonboy? Xo'p, короче, hozir. Xo'p, bolalar, hozir shu joyda videoni tugataman. Sizlar kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Men esa tezroq Telegram kanalimda tezroq 50 ta bo'lishim kerak. 50 ta bo'lgandan keyin men o'zimni yuzimni ko'rsataman. Hattoki YouTube'da esa 100 ta obunachi bo'lgandan keyin men yuzimni ko'rsataman. Xayr obunachilarim, keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.